Нахуй! Gapirma harom. Sani Farruxga qo'lib beraman, Farruxga qo'lib beraman. Shodligim, Alisher. Ha. Qo'lib beraman. Nima deysan? O'zi kelib olib ketsin. Kimga kerak bo'lsa kelib olib ketsin. Ushlaylik, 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 bola. Bitta ushlaylik, bitta, bitta ushlaylik. Assalomu alaykum jigarim. Alisher. Bugun mening kunim. Bo'ring. Rahmat. Bugun mening kunim. Rahmat jigar, rahmat. Somsalarga bayram. Somsalarga bayram bo'ldi, balkon. O'sha bitta drakon oladi, Adushe. Balkon hamma bir raund birlashaylik. Iltimos. Shuni 99 ta donalik bor jigar, bitta urib ko'ring. Berdi arab berdi, omadli sizda Farruh aka. Shuncha odam bermadi aka. Qarang, omad, qarang Farruh aka, bitta 99 talik ko'ring. Radnoy. Shuncha urdi, hamma urdi bermadi aka. Omad qarang, omaddan qaytsa, Allohdan qaytsin. Jigarim. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Bitta 99 talik ko'ring. Farzona, assalomu alaykum. Doston aka, assalomu alaykum. Omad. Shuncha 10 tadan ko'p urib chiqishga beraman. Kel, kel bunday ko'rish ber. Ha, haromda gapirmagin. Daxuya gapirmagin. Bugun Xudodan olamni tushib bergan. Shunchalar meni ham kunim bo'lsin bugun dedi. Bugun mani kunim bo'lsin dedi. Alaykum salom jigarim. Sekingina qochamiz. Sekingina. Sekingina beramiz orqaga qarab. Ha, Pro bilan kiramiz. Pro bilan kiramiz, balkon pro bilan. Ko'mir pro bilan. Da, farqi bilaman, nima? O'zi kelib olib ketsin. Men hech kimga yugurdi emasman, aytib qo'y. Kimga kerak bo'lsa olib ketsin. Men shuni qilib qo'yibman. Qo'l kerak bo'lsa olib borsin. Otamda boraman. Pulni taylasin. Masan pulni. Давай, давай. Bitta drakon ushlaylik, yana bitta drakon. Ertalab drakon. Urmaymiz deyapti, rahm kelib deyapti, bo'ri deyapti, qo'lini sindiribsan deyapti-da. Ertalab mana borib gips qilib kelaman balkon. Ertalab borib mana gips qilib kelaman endi qo'lda. Man agar yolg'ondan qilgan bo'lsam, romon bolasi bo'lay. Mana bo'ri. Mana onasi. Mana mana. Mana tikkasiga singan mana. Qani lampaga tushma. Mana tikkasiga singan pidaras. Romi. Nima bu? Assalomu alaykum Xadicha, yaxshimisiz jonim? Farruh aka, iltimos aka, bitta 99 taligi. Qilich aka, assalomu alaykum aka. Qilich aka, zo'rmisiz? Farruh aka shundan ikkita uchta uring, jon aka, drakon beradi akajon. Beradi, javob berma. Qilich aka, assalomu alaykum akajonim, yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Zo'rmisiz, ishlaringiz yaxshimi akajonim? Bizani efirga Gulchehra ham kelibdimi? Gulchehra ham kelibdimi efirimizga? Kambag'allik Gulchehra ham kelibdimi? Kech. Yaxshi, rahmat Qilich aka. Farruh aka, mana qanaqa sog'liqdan qaytsin, jigarim zo'rmisiz? Qilich aka, zo'rmisiz? Rahmat Farruh aka. Qara shartli birinchi. Kim o'ynaymiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kim o'ynaymiz? Mazam bo'lib yuragim og'riyapman mana. Ana bo'ri kresloda sakratdi-da. Qo'lim sindi. Birinchi shartim. Eshit. Boshingdan ikkita qumni cho'qasa, yuzingdan oqishsin. Hazillashganga o'zingdan aytyapman. Yana shartim. Skовородка olib kelasan, gugurt olib kelaman, bitta bitta yechinasan topa olmasang jalab. Yana shartim. Birini bosaman, mayli. 4 qoshiq loy yeysan. Loy yeysan, 4 qoshiq. 5 ta sigaret pichogi bilan yeysan. 4 ta qalampir yeysan. 4 ta tarelka qichtirasan boshingga. Erkak bo'l, kelganda qo'shsam jalab bo'ladi. Lipoy shartni qilaman. Lipoy shartni qilaman. O'yin erkak jalab. Rahmat. Давай! Uyimga tarelka ham xonadonlarim ketsa. Давай, qo'masam nima? Tarelka ham Ishlayapsan, shu yerdan pul topyapsan. Rahmat, rahmat. Jigarlarim, layk bosib turinglar. Ishlayapsan. Harom, tarelka bo'lgan ham harom. Jigarim. O'tgan bo'lgan ham harom. Ya bular 10 ta 200 ta oshib ketgan gandon. Ye og'zingga qo'y yolg'onchi jalal. Shartqi. Farruh akajonim, mehribonim, umringiz uzoq bo'lsin jigarim. Rahmat aka, men yetimga bir bersalar, Alloh sizlarga mingni bersin. Shart qil, любой jonani qilaman, shart qil. Shart qil gandon. Shart qil pidaras. Rahmat go'zalim, Alloh rozi bo'lsin jonim. Shart qil pidaras. Amin deya. Erkak bo'l, shartni yemayapti, padashdan yo'qligida. Boshingga kim chiqib ketdi bo'ri haromi? Ha, qo'lim sindi beg'uborim. Ana shu quromida sizga. Assalomu alaykum Sanjar aka, yaxshimisiz? Qan! Kimdir keladi yomon sikasan keyin. Xuni sikasan, buni bilamiz. Shartmi qil? Rahm qilmaymiz biz. Biz rahm qilmaymiz. Hozir kimdir keladi hozir kimdir. O'romi? Biz rahm qilmaymiz senga harom gandonga. Bersa da Farruh aka! 10 taliga qo'ying, 100 ta ketadi. aka, shundan 10 taliga qo'ying jigarim. Mandan qaytmasa Allohdan qaytsa 5000 tagacha beradi aka shu. Tezlash! Sen kimdir kelar olsan kim mani sizga san aka, assalomu alaykum. Давай! Farruh akam rahmat jigarim, umringiz sog' bo'lsin. Keldi. Keldi, keldi, kimdir keldi. Banko birlashaylik. Ber, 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 Allohim, ber, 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 ber. Ay, nuqtacha aka, assalomu alaykum akajon. Assalomu alaykum qadrdonim, yaxshimisiz? Rahmat jigarim. Voy, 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 karakonchiklar ursangiz qaytarardi akajon. Assalomu alaykum, salom. Sindir eshak, olat ko'targan voy bila. Voy bila, voy bila. Musturda balasi maqsidara. Rahmat radnoy qaytarmayapti qo'ng'iroqcha bilan uring akajon, mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Qaray, ota-onani aralashtirma, mustur shart qil dabba. Semirib ketgan dabba. Rahmat jigarlarim, shu jonlar sog' bo'lsin. Nuqtacham, yurakcham, rahmat jonim. Kel! Shit berdi, shit berdi, shit berdi, shit berdi. Voy akajon! Shit berdi, umringiz sog' bo'lsin. Bugun mani kunim, bedarak. Haromi, bugun mani kunim. Bugun mani kunim, bo'ri. Bugun mani kunim, haromi. Xudodan astoydil so'raganman. Allohim o'zing Ha. Bos harom buruni. Bos akajon, umringiz sog' bo'lsin, tan joningiz sog' bo'lsin. Ilohim doim toat qo'llasin akalarim, rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, borlaringizga shukr. Rahmat aka, xursand bo'lib ketdim lekin dushi. Rahmat jigarim. Nimadan qaytardi ko'rmay qoldim. So'zi! Yutsak kishingni hamma biladi. So'zi haromi. Sindir pidara. Salomat qiling, men ketdim. Farruh aka 100 ta tashlab keting aka bo'lsa. Talik tashlab keting aka, 1-0 bo'ldi, mashinani to'laylik. Yutsa yomon sikadi akajon, Allohga omonat Farruh aka, o'zingiz ehtiyot qiling, doim Hazrat dod qo'llasin. Tan joningiz sog' bo'lsin jigarim, rahmat. Ber Allohim, ber Farruh aka jonim, umringiz sog' bo'lsin aka. Obid qaniki? Allohim doim sizni o'z panohida asrasin. Katta rahmat jigarim. Obid. Kel. Perevod qilsin. Somsaga perevod qilsin ayt. Kel. Bugun mani kunim. Ayt, chiqib ichib perevod qilaman, men pulim yo'q. Kel. Men pulim jo'natyapman. Perevod qilsin olib kelib beraman, bo'lmasa dedim narxi deyman. Isqirtdi bolasi dema, pidara. Jo'giga o'xshaysan, ey deydi. Da, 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 man jo'gi quvvat-la. Dalbayib. Birov yengilgan ey. Ey. 4 ta talkan sindiryapti, bu YouTube'ga qo'yib beryapti bularni. Oshatga tayyorgarlik ko'r. Ana shu sindirgan tarelkaga sakraysan. Yarim metr balandlikdan jala. Pumsu. Tavba deydi. Maga assalomu alaykum. Kimga kerak bo'lsa o'zi olib ketsin Nimaga dedi. go'zalim qalaysan? Ha, Nima kerak bo'lsa o'zi olib ketsin dedi. perevod qilsin. Ichlikmi piyolka? Nimaga plan qilmaysiz? Nima deydi? Assalomu alaykum, maga yaxshimisiz? Tushunmadim. Masalan, qachon Mani deyapti, kuningni voy deyapti. Pashaq deyapti, ayt shunday deb. Ayt. Somsaga pul taylasin. Nima bo'libdi? Somsaga pul Nima taylagan bo'libdi undan buncha? ko'ra. Nima bo'libdi bunga bayram Somsaga pul bo'libdi, talasin balkon deydi. bayram bo'libdi bu harom degan. Samsaga pul to'lasin deydi. Chiyda ko'rdinglar.